Xotin-qizlarning o'rni eng avvalo oilada farzand tarbiyasi va jamiyatdagi faolligi bilan. Shu boisdan ham bilib bilmay jinoyat ko'chasiga kirib qolgan ayollarga to'g'ri yo'l ko'rsatish, ularni ijtimoiy qo'llab-quvvatlash bugunning eng dolzarb vazifalaridan biri. Xabaringiz bor, O'zbekiston Xotin-qizlar qo'mitasi hamda Respublika Oliy sudi o'rtasida ijtimoiy sheriklik asosida memorandum imzolangan. Unga ko'ra, Xotin-qizlar qo'mitasining barcha bo'limlarida kafolat xati asosida opa-singillarimizga kafil bo'lish imkoniyati bor. Shunday qilib, 4 nafar mahkuma Zangiota tumanidagi jazoni ijro etish muassasasini muddatidan avval tark etdi. Ayol, ona, opa, singil, turmush o'rtoq har jihatdan davlat va jamiyat uchun eng kerakli shaxs. Ammo turli yo'llarga kirib, keyinchalik bilmagan bosdim tikonni deya qilmishlaridan afsuslanib yuradiganlari ham talaygina. Shunday bo'lsa-da, xalqimiz kechirimli emasmi? U baribir muqaddas ayol deya qayta-qayta imkoniyat beraveradi. Dildora o'zi bilmay qaltis xatoga yo'l qo'ydi. Alal oqibat esa mana 2 yildirki oilasi farzandlardan yiroqda. Jazosini o'tayotgan 42-chi son manzilli koloniyasida u kabi qilmishidan qattiq pushaymon bo'layotgan yana 3 nafar ayollarga Respublika Xotin-qizlar qo'mitasi tomonidan kafillik berilib, ozod etildi. Bilmay qildim, jinoyatligini bilmadim. Plastik karta obnalchikasi, ya'ni plastik karta almashtirish, naqdlashtirish jinoyatini qilganim uchun jazo berildi. Bitta o'zim qilgan aybim bilan farzandlarimni ham bo'ynini egib qo'yganimni uyalaman. O'zim ham bank sohasida ishlaganman. O'zimga yarasha hurmatim, tanish bilishi. Endi u hurmatni qayta qozona olamanmi yo'qmi bilmayman. Harakat qilaman. Ishonchini oqlashga. Jazo muddatini o'tayotgan joylarda bo'lib, biz sud jarayonida qatnashdik. Mana shu yerda muddatni o'tayotgan ayollarimizni ozodlikka chiqarishga harakat qildik birgalikda. Va bu bizni kafillik asosida bo'layotgan ishlarimiz. Xotin-qizlar qo'mitalari mana bizni muhtaram yurtboshimiz bizga yana bir marta mana shu muddatni o'tayotgan ayollarimizga imkon yaratib beryaptilarki, o'zlarini yana shu oilalarga qaytarishi, ularni erta chiqishi va oilaga borib, oilasida farzandlarni bag'riga bosib, o'zini mana shu mehnati bilan, o'zini kelgusi keyinchalik hayoti bilan jamiyatda munosib o'rin olishi uchun mana shu harakatlar bo'lyapti. Har bir mahkuma bugun qilmishidan qattiq afsusda. Bag'rikeng xalqimiz tomonidan ularga yana qayta imkoniyat berildi. Boisi har bir ayolning o'rni jazoni o'tash muassasalarida emas, oilasi, farzandlari, yaqinlari bag'ridadir. Ular qilmishiga yarasha jazoni olib bo'lgandir, ammo oldinda esa yo'qotilgan ishonchni qayta tiklashdek katta mas'uliyat bor. Yurt ravnaqi uchun xizmat qilish mana shu mas'uliyatni yuzaga chiqarish uchun qayta imkoniyat demakdir.